Assalomu alaykum hammaga. Bugun Samarqanddagi Cho'ponota masjidiga chiqib ketaverishdagi Litmotor avtosaloniga obzor qilamiz. Bu yer lokatsiyasiga kelsak, shahardan tushib kelaverishda Cho'ponotadan tushib kelaverish. Bu yerda esa Jomboy tuman markaziga kirib ketish yo'li. Hop, qani bo'lmasa boshladik. Hozir Litmotor avtomashinalarni obzor qilib boshlaymiz. Hop, bu yerda avtosalonlarimizdan Litmotor, Evolution Motors, SOS ikki xil variantdagi avtosalonlarimiz bor. Bulardan hammasi naqdga va kreditga yoki rasursaga mavjud. Hop, bu yerda esa salon holatidagi avtomashinalarimiz joylashgan. Hop, bu avtomashinamiz Litmotor C16 bo'lib, oila uchun yaratilgan avtomashina desak ham bo'ladi. Orqa kapotlari qulay dizaynda ishlab chiqarilgan bo'lib, buni ichki salonlari ham o'ta komfort sharoitda bo'ladi. Hop, bunisi esa Litmotor C11 modelidagi avtomashinamiz. Ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Ajoyib stildagi ishlab chiqarilgan avtomashina. Hop, bu mashinamiz Litmotor C01 modelidagi ishlab chiqarilgan avtomashina bo'lib, orqa dizaynlari ham o'zgacha bir chiroyni aks ettirib turibdi. Bularni diskasiga, baloniga e'tibor bersak, 21 dyumli diska bo'lib, ichkari salonlari ham qulay va komfort zona sharoitlariga ega. Displeylari ham juda zamonaviy ishlab chiqarilgan. Bu mashinamiz esa Litmotor S01 ikkinchi pozitsiyasi bo'lib, bular gibrid shaklda ham mavjud. Yarim soatda yoki 40 daqiqada tezkor zaryadlash funksiyasi bilan mashina to'liq o'zini o'zi avtomatik zaryadlab oladi.